Dostlar, labo ishxonalari bo'ladi degan bo'lsa, Namangan mashina bozorida mana labolarimiz sizlarga taqdim etamiz, xudo xolasa. Agar qiziqmasangiz, do'stlaringizga patlisa qo'ying, sizdan ishlama ketmaydi. Like bosmasangiz ham mayli, vatandoshim. Xo'p, aka 96-yil deyapsiz-a buni. Bunga morda qo'yilganmi yo haligi kuzib qo'yilganmi? Morda qo'yilgan. Xudo xolasa, ruxsatnomalarda, hujjatlarda hech qanaqa muammosi yo'q. Kraskalari bir qator bo'lgan. Xo'p, Damazakini bakovlardan qo'yilgan, 96-yil. O balonlarimiz zo'naki balonda turibdi. Holatlar o'rta holat. Mana salon qismlarini ko'ringlar buni. Arqa kapot ochadigan knopkalardan qo'yib qo'ygan, lekin buni ishlamaydi, chunki arqa kapotda o'zi yo'q. Shinalarda chexollari bor. Mana tom qismlarining holatlari. Magnitofonimiz yo'q va torpeda qismlarining holatlari. Endi buni yurganiga keladigan bo'lsak, 480 000 km ko'rsatib turibdi. Damazakini rullardan qo'yilgan, yangi lilon qo'yilgan va oldin chokilarining holatlari. Mana bagajlar. Akkumulyatorlarimiz holatlari yaxshi. 65 litrlik temir metan gaz balonlari bor va ortidan ko'rinishi mana umumiy holatda. Koreyskilardan va Damaz o'zida Zavodskoydan i Damazdan yetalganlarni taqdim etamiz. Aka, buni motorda rasxodlar qanday? Motor katni zadni mos, korobkalarda hech qanaqa rasxodlar yo'q, xudo xolasa hamma joyida. Aka, narxini qancha so'rayapsiz? 5700 dollar. Kami? Kami bor. Kami bor. Xo'p bo'ladi. Aka, 96-yil aka. Bermaganingiz bo'lgan-ku. Qaror qilishdi bu. Aka, 4700 atrofida. 5000 bo'lsa bera olamiz. Aka, 4700 atrofida bir telefon ko'rsin. Naqdga faqat. Yo, 4900 ga telefon ko'rsin. 4900 ga. Gerani bera olasizmi aka? Yo, aforma. Faqat aforma qo'y. Aka, bo'lmas, jichi tushib bering yana ozgina. Gaplashib ko'raveramiz. Telefon nomerlaringiz 91 91li 355 0170 0170 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumot olasiz, qadrdonlar. Ko'ringlar, 96-yil. Yo'q, o'ylamanglar, hujjatlari xudosi hamma yo'q joyda. Bo'ldi. Xo'p, qadrdonlar, Damaz bir ishxonalari mana xudo xolasa Namangan mashina bozoridan Damaz ikkilar orasida birlarni ham taqdim etmoqdamiz, chunki xudo xolasa tonirovka qo'yilgan, 11 oygacha hali ruxsatnomalari bor. 2005-yil. 2005-yil. Xo'p, maloshni svetni o'zlaringiz ko'rib turganlaringizdek. Buni kraskalari qanday? 7 betda tomdan pastda bor. Qattiq kaltagi yo'qmi? Yo'q. Sizlarni kirib tekshirib olaveradi-a. Xo'p, mana vatandoshlar, ko'ringlar. 2021, xo'p, emblemada turibdi ruxsatnomalari. Xo'p, 11 oygacha yana ruxsatnomasi bor ekan. Hozir aprel oyida turibsiz. Ko'ringlar mana, xudo xolasa. Xo'p, to'rtta balonlarimiz holatlari 12 balonda, holatlari yaxshi. Chayin katbalar kidirib qo'yilgan. Xo'p. Ishlarigacha nikel qilib qo'yilibdi. Salon qismlarini ko'ringlar buni. Bluetooth magnitofonda mana. Oynalarimiz tonirovka qilingan, 5 tasi TV-ga barlargacha o'rnatilgan. Pioner kolonkalar turibdi. Signallarda chexollar bor, stoykalar arshivga bo'lgan. 2005-yil. Xo'p, yurgani 760 ming yurgan mana. Tarpeda qismlarining holatlarini ko'rib, o'zlarining bahosini beraverasizlar. Lilonumlari va oldichoklarining holatlari. Mana stoyka holatlari avtomobilimiz va 65 litrli temir metan gaz baloni, tay qismlarining holatlari. Hozir va mana ortidan ko'rinishi. Damaz ikkini stofaralardan qo'yib bo'lgan. Nimaga endi Damaz ikkilarni orasiga qo'yding buni deydiganlarga, qadrdonlar, Namangan mashina bozoridan syomkalarimiz bu safar juda ham qiyin bo'ldi. To'g'ri tushunasizlarga umidaman. Do'stlaringizga patli saf qo'yinglar, sizlardan hech nima ketmaydi, xudo xolasa. Xo'p, buni motorda rasxodlari qanday? Yo'q aka. Motorda rasxodi yo'q. Mana qadrdonlar, gulshitillarni ko'rishlaringiz ham mumkin. Most ovozlari. Bilinar, bilinmas. Bilinmas. Karobkalari. Karobkalar yaxshi. Yaxshi. Narxini qancha so'rayapsiz buni? Narxini 43 million ham bor, biz kelishdik. 43 million so'm kami bor. Xo'p bo'ladi. Real xaridorlar bilan naqdga. 2005-yil ekan. Kam so'ragan xaridor. 34 million beraylik. Kecha qo'yishadi. 35 million kecha qo'yishdik. Yo'q. Bir telefon olib ko'rsak gaplashib olamizmi? Gaplashamiz. Qadrdonlar, 2005-yil, ko'ringlar o'zlaringiz, xudo xolasa batafsil ma'lumotni olasizlar. Telefon nomerlaringiz 99 99li 981 981 54 54 raqamli telefon olsalaring bo'ldi. Gerani bo'laveradimi? Lubay dokument imkoniyatlari bor. Xo'p, yili 99-yil. Qadrdonlar, Damaz bir ishxonalari mana. Xo'p, to'rtta balonlarni yangi qo'yib qo'yilibdi. Buni kishrokida bu. Buni kishrokim shabolunda, xudo xolasa holatlari yaxshi. Olgandan keyin balonga rasod qilinmaydi. Xo'p, bakovoylarda qo'shimchalari i Damaz ikkini bakovoylardan qo'yilgan. Mana eshiklarni yonlari, stoykalarigacha arshivga qilib, uchta oynasiga parda qo'yib qo'yilgan. Stidinalarda chexollari bor. Xo'p, magnitofonlarimiz o'z o'rnida va torpeda qismlarining holatlari. Endi bularni yurganiga keladigan bo'lsak, 900 ming ko'rsatib turibdi, xudo xolasa. Lilonim polilari. Mana o'zlarini ko'rib, bahosini beringlar avtomobilimizga.
99-yil. Demak, gaz balonlarimiz 65-talik o'z o'rnida va mana orqadan ko'rinish umumiy holatda. Namazekin sofarasidan qo'yilgan. Tanirovka bo'lganmi bu? Orqa oynasi. Orqa oynasi tanirovka qilingan ekan. Yo, parda yo. Yo, mana pioner. Pioner. Pioner ka originalidan. Mana pol qismlarini ko'ringlarchi o'zlaring. Va salonni ortidan ko'rinishi bo'ldi. Buni kraskalari. 30 foiz kraskasi bor. Stasini kirib tekshirib olaveradi. Xo'p, motorda rasxodlari. Motorda rasxodi yo'q. Motor rasxod qilmaydi. Most ovozlari. Yo'q. Jim, narxini qancha so'rayapsiz? Narxi 35 million degan. 99-yil 35 million so'm ozgina kami bor. Kam so'ragan harido. Bo'ldi. Aba qilmaylik. Dollarda beraylik, 2.5. 25 million emas. Dollarda 2500 dollar. Bu telefon ko'rsa bo'laveradimi? Gaplashib ko'raveramiz. Xo'p, variant qilib bermaysizmi? Javob berib turasiz. Bo'ldi. 10 kun yo'q. Ha, bir 10 kun 15 kunga pulini yig'ib olib kelgancha ajnaysi bor. Telefon nomerlaringiz. 90-li. 494. 62-99 raqamiga telefon qilib o'zlaringiz batafsil ma'lumotini olasiz qadrdonlar. Ko'ringlar mana 99-yil. Bitta balonlarning holatlari yangi holat turibdi. Qadrdonlar 2000-yildan kerak deb oqtar ekanlar bo'ladigan bo'lsa, mana ushbu Damaz avtomobilimiz 2000-yil Xudoxolisa Namangan mashina bozorida turibdi. Xo'p, Damaz ekini bakovoylardan qo'yib, qo'shimchalarigacha qo'yib, mashinani tayyor qilib qo'yibdi Xudoxolisa xizmatga. Xo'p. Mana bu avtomobilimiz bu yondan ko'rinishlari, to'rtta balonlari, buning ikki balonda holatlari yaxshi holatda mana chiroyli turibdi. Xo'p, chang-kalpaklardan kiydirilgan, yangi deb o'tilyapti. Xo'p, salonlarni ko'ringlar. Olinchoqlarning holatlari mana. Lilonun polilari va torpeda qismlarining holatlari. Magnitofonlarimiz bor. Ishlaydi magnitofonimiz? Xo'p, 2000-yil ekan. Buni yurgani qancha? Yurgani qandan bosyurman. Voy. 621 ming. 2000-yil ekan 621 ming kilometr yuribdi. Most korobka motorlari o'ta zo'r deb o'tilyapti. 65 tali temir metan gaz balonimiz, tay qismlarining holatlari va mana ortidan ko'rinish umumiy holatda. Namazekini stofaralardan ham qo'yib qo'yilgan. Va mana arqa holatlarini ham ilojini boricha taqdim etish harakat qilamiz. Pollari shunga qilingan. Mana bu burchaklarini ham ko'rsatib qo'yaring. Va salonini ortidan ko'rinish umumiy holatda. Xo'p, buni kraskalari. 50-50. Xo'p, buni motorda rasxodlari qanday? Aslo yo'q. Aslo yo'q. O'z tarafkalar soqov. Soqov. Narxini qancha so'rayapsiz? Narxini endi 36 so'rayapsiz, kelishtirib beraman. 36 million kami bor. Xo'p, 2000-yil. 2000-yil. Gerlarni beraverasizlar. Beraveramiz. Gerlarning imkoniyatlari bor. Xo'p, qadrdonlar, Xudo xolasa o'zlarining akamizdan batafsil ma'lumot olasiz. 30 pastga jitcha. Yo'q, 30 dan jitcha o'tadi. Atrofida ham, ning. 30 atroflarda. Telefon nomerlaringiz. 99. 99lik. 877. 35-49 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni olasiz. Ko'ringlar mana 2000-yildan emas, bir avtomobilimiz. Egasi yo'q, kim kelib topib olsa mashina nomeridan mashina narxini kelishib olib ketaveradi deymizmi? Bu telefon nomerini qo'ymasdan. 99-yil bu. 99-yil ushbu Damaz avtomobilimiz 60 regionda ekanu, buni generalni qolaramizmi yo o'tkazib yuborishimiz kerakmi? Bo'laveradi, mashina o'zlaringizdanmi? Xo'p, bakovoylarimiz Damaz ekanikidan, qo'shimchalar ham o'z o'rnida turibdi. Bardavoy svetda avtomobilimiz 99-yil mana. Xo'p, to'rtta balonlarning holatlari yaxshi holatda turibdi. Unakki balonda lekin chayan kalpaklari ham o'z o'rnida turibdi. Xo'p, eshiklari shunga qilinmagan. Salon qismlarini. Salon qismlari mana. Eshiklarni yonlardi. Kraska ham 10%-15% qolmadi. 10%-15%mi? Qolgan joyi toza. Radno. Xo'p, radno kraskada vatandoshlar. Lilonim polilari va mana avtomobilimiz oldi chotlarining holatlarini ko'rib o'zlarining bahosini beringlar. Xo'p, torpedalarimizda chexollari. Bu yurgan kilometrini keladigan bo'lsak 987 ming yurgan. Yangi magnitofon o'rnatib qo'yilgan. Mana orqada 3 ta oynasida pardalari, stoykalari nashivga qilib qo'yilgan. Qani iloji bo'lsa mashinani shuni ochamizda. Mana bunday qilib ko'rsatib qo'yaveramiz qadrdonlar mana. Xudoxolisa 10-15% kraskasi bor deb o'tilyapti. Qolgan joylarini toza deyilyapti. 99-yil mashina. Xo'p, 65 tali temir metan gaz balonlari ham o'z o'rnida turibdi. Damaz ekini stofaralardan qo'yilgan orqaga. Va mana pol qismlarini ko'ringlar, o'zlaringiz bahosini beringlar. Salonni ortidan ko'rinish umumiy holatda. Xo'p, aka bekitavering. 10-15% kraskasi bor deyapsiz.
Qolgan joyini toza deyapsiz, xudo xolasa. U kraska ham mashki orqa kapotda hozir oshingligi. Xo'p, motordan asotlari qanday? Motor asot yo'q. Motor asotmi yo'q. Sasni kim teshitirib olaveradi. Most ovozi. Most ovozi bor. Mostda 10% ovozi bor. Karobkalari. Karobkalari uda. Motor zo'r. Aka narxini qancha so'rayapsiz? 35 million ozgina kam. 35 million so'm ozgina kam bor. 99-yil mashina. Xo'p, aka bir dehqon odam olib minsin. Aka, udonsa real xaridorlar bilan naqd pul beraylik. Kam so'ragan xaridor 27. Yo, 28 30dan deb. Aka, 30 past jiddiy yo'l qo'yib bering. Shitirab ketsa, xudo xolasa. 30 ga beraman. 30 atrofida. Bo'ldi. Generalni qilib olaveradimi? Bo'laveradi. Telefon nomeringiz. Telefon nomerini bering azob. 97 lik. 255 26.05 raqamiga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumot olasiz qadrdonlar. 15% kraskasi bor deb o'tilyap, granalida ham imkoniyatlari bor. 99-yil bardovoy svetda Damas avtomobilimiz mana. Hop, davom etamiz mana. Damas bir so'ragan akalarimizga, xudo xolasa, arzonroqlaridan so'raganlar bor edi. 99 dedingizmi aka? 99. 99-yil ushbu Damas bir avtomobilimiz. Hop, balonlarining holatlari, old tomonlari yaxshi holat turibdi, lekin orqalari o'rta holat desa bo'laveradi. 13 diska balonda avtomobilimizni, 4 ta baloni. Salon qismlarini ko'ringlar buni. Hop, nilonov qo'yilgan polilari bor. Mana old choklarning holatlari. Stiklarda chexollari va stoykalari nashikka bo'lgan. Magnitofonlarimiz ham o'z o'rinda. Tarpida qismlarining holatlari. Endi bularni qadrdonlar yurganini aytadigan bo'lsam, 431 ming ko'rsatib qo'yibdi lekin. Mana stoyka holatlari. 99-yil. 65 talik temir metan gaz balonlari va tay qismlarining holatlari. Bu ortadan ko'rinish mana umumiy holatda. Orqada Damazekin stofarasidan qo'yilgan. Mana xudo xolasa polq qismlarini ham taqdim etamiz ilojini boricha. Yiliga yarasha desa bo'laveradi. Mana taylari, pollari shunga qilingan ekan. Salonni mana ortadan ko'rinish umumiy holatda. Xo'p. Aka, buni motorda rasmlari qanday? Motori yaxshi, korobkasi yaxshi. Motori yaxshi, korobkalari yaxshi, most ovozlari. Mostda chicha ovozi bor o'xshaydi. Mostda ozgina ovozi bor. Yanvarda sotib olganmiz. Ha, yanvarda olgansizlar o'zi asli buni. Biz pul kerak sotayapmiz. Xo'p, aka buni zizalari qanday? Zizalari zo'r. Zizalari yaxshi, xudosi ustasini kelib tekshirib olaveradi. Ha, ha. Xo'p. Endi bir qator kraska bo'lgan shpagelovkalari jastrashning emasmi aka? Shuni boshladi biz sotib olganmiz. Bir qop yemi? Ha. Bo'ldi. Narxini qancha so'rayapsiz? 35 million kam bo'ladi. 35 million so'm kam bor. Aka kam so'ragan xaridor? 25 million beraylik. Real xaridorlar bilan bir telefonlashib ko'ring aka. 25 million. Necha tevaroqda, xudo xolasa, hozirroq. Telefon nomeringiz? 93. 90-li? 949. 12-12. 12-12 raqamiga telefon qilib akamizdan batafsil ma'lumot olasiz. Generalni berasizmi? Generalni nima desa beraman. Xo'p, hamma narsaning imkoniyatlari bor. Bo'ldi. 2005-yil Damas 1 di, yili yangiroqlaridan so'raganlarga, buni 2005-yilda kraskalari qanday? 30% kraskasi bor. Oldin qalarda qatti kaltagi yo'qmi? Yo'q. Yo'q, qayerdagi mashinasi bu? Namanganda qaysi tumanniki? Aha, bo'ldi. Kraskalarining 30% bor deb o'tilyapti. Xo'p, 4 ta balonlarning holatlari. Buni akishro kimsha balonda ekan, o'rta holat turibdi mana, xudo xolasa yoz bo'yi bexoti xizmatingiz qiladi. Chayan kalpaklardan qo'yilgan bakovlarda qo'shimchalari huzurida turibdi. 2005-yil eshiklar shunga qilinmagan mana, salon qismlarini ko'ring. Aka o'tiravering bemalol. Xo'p, eshiklarning yonlari, stoykalariga chashifka qilingan yangi lilonim polilari va mana oldi choklarining holatlari. Pultlar bor. Pultlarga o'rnatilgan ishlaydi. Karobka motorlari ham xudo xolasa joyida. Most ovozlarichi. Motor qo'yilgan, mostda bir 5%. Mostda bir 5% ovozi bor. Zizalar butun ustasidan kelib tekshirib olaveradi. Xo'p, 2005-yil 775 ming yurgan. Bu magnitofonlarimiz ishlaydi xudo xolasa. Xo'p bo'ladi. Va mana stoyka holatlarini ko'ringlar. 2005-yil 65 talik temir metan gaz balonlari, tay qismlarining holatlari va ortidan ko'rinishi. Mana yonchoklarining holatlarini ko'ringlarchi. Pollarini ko'rib, mana o'zlarining bahosini berasizlar. 2005-yil mashina va yonchoklarining holatlari salonning ortidan ko'rinishi umumiy holatda bo'ldi. Ha, mana bu tomonlardanmi? O'zi ko'p joyinikini olish hali qop ketib qoladi, eshiklarini ochib turib olish kerak. Ko'kda tomlanib. Ha. Sanga to'chkalar ko'rinadi. Ha, mana shu tomonlarni ko'rsatish kerak, deyman asosan. Bo'ldi. Buni 30% kraskasi bor deyilyapti. O, motorda rasotlari. Yo'q. Yo'q, most ovozlari. 5% bor deydi-da, aytgancha. Narxini qancha dedi? 42 million. 42 million. Kami bor?
Xo'p. Dadingizdan bir so'raylik-da, o'zidan bir yo'la. Aka, mashinamiz narxi qancha? Narxini 42 million otib beramiz. 42 million 2005-yil kami bor. Xo'p, bor. Kelishamiz. Kelishilgan holat. 20 million, 25 million bo'lsa, Cheriz bankdan ham beradimiz. Xo'p, 20 million bo'lsa, xudo xolsa Cheriz bankdan ham imkoniyatlari bor. Imkoniyati bor. Xo'p, real xaridorlarga. Bugun bermaganingiz bo'lgandir. Bugun qimadi yo, o'tgan hafta, o'l hafta bir 37 million, 38 million qutirishibdi. 37 million, 38 million. Endi ular ketdi. Ha, ketdi. Hozir real xaridorlar. 36 atrofida bir telefon ko'rsa bo'laveradimi? Gaplashib ko'raveramiz. Telefon nomerlaringiz? 90li. 90li. 218. 218. 2442. 2442 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni olasiz xaridorlar. Ko'ringlar mana 2005-yil ekan. Davom etamiz xaridorlar. Yo, Damas birda o'zidan labi bo'lgani bo'ladigan bo'lsa, 98-yil deyapsiz aka buni. Xo'p, bu aka 40 partiya ekan-u. Nima qilamiz? O'tkizib olamiz buni ham. Buni ham o'tkizib olamiz. Xo'p, to'rtta balonlarimiz holatlari o'nak shiroq yumshoq bo'lganda, holatlari keladigan bo'lsa, pastda yangilik turib, xudo xolasa. Olingandan keyin salon balonga rasul qilinmaydi. Mana yangilik o'limlari, signallarda chexollari bor, rullari o'ziniki. Talpedalarning ustiga chexol tashlab qo'yilgan. Endi bu kilometriga keladigan bo'lsa, 418 ming ko'rsatib turibdi. Mana oldi choklarning holatlari 98-yil. O, bagajlari 65 talik temir metan gaz balonlari o'z o'rnida turibdi va ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Endi labolarni kamsiyumganimiz uchun bilmayotgan bo'lsam uzr so'rayman. Akamizdan hozir buni batafsil ma'lumotini so'raymiz. Aka, buni kraskalari bir qator bo'lganmi? Xo'p, zigzaglar qanday? Butun o'tib. Zigzaglari butun ustasini kelib tekshirib olaveradi. Motorda rasotlari? Yo'q. Yo'q, mos tovozlari endi shart emas, tashqarida. Korobkalari joyida. Narxini qancha so'rayapsiz? 5800 kami bor. Xo'p. Aka, xudo xolasa narigini atrofida gaplashib qolaveramizmi? Ha, shu tevar odam aka, 5800 deyapsiz-da. Beshtasi kichik yo'l qo'yib bermaysizmi? Xo'p. 5000 ni o'ziga gaplashib ko'ramiz. Telefon nomerlar o'sha. Ekranlardagi nomerlarga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotni olasiz. Ko'ringlar vatandoshlar.